Hammaga salom do'stlar, men sizlar bilan Jozgir. Bugungi videoligimizda kompyuter o'yinini o'ynaymiz. Masalan, nima edi bu? Hozir bitta bizda Chatoq qishlog'imizda bir balo paydo bo'libdi. Qarorchi, mana shunaqa bon kelmay qilib bilmadim-ku, lekin yoniga borib ko'rsasak, hozir men yorib bo'laman. Bo'ladi. Politsiyami? Biz hozir Hammer qo'rqlanganmi? Nima edi bu? Politsiya brat bizlarni o'tkazarmikan? Hozircha butni nima qilib tashlaganlar botni? Politsiya brat bizlarni hozir yoniga borsak, tezlik bilan hozir shuning uchun bizlarni ular topish kerak. Tak, bu yerda ikkita kamera. Hozir bitta kirib ketsang, bitta kallangdan zo'rgina o'chishadi. Shuning uchun kutish kerak. Tak. Nima qilar ekan? Prosta qo'rqib turdi-yu. Uni zarari yo'q. Do'stlar, endi nima qilamiz? Bizlar qishlog'imizni prosta hammani qoplab olishibdi. Endi men uyimga kelaman. Bir kun ko'chada yashamayman-ku, lekin uni kirish yo'lini o'ylash kerak. Yerdan qazib borsam ekan, ha? Do'stlar, nima deysizlar? Yerdan qazisam bilsalar. Shuning uchun nima qilsam bo'lar ekan? Yerdan qazib borsam hozir kamera borda. Shuning uchun ko'rmaydigan yerdan qazisam, tak, bizlar o'g'riga o'xshash kiyimni kiyib oldik. Hozir biz bismillahirrohmanirrohim deb boramiz politsiyaning yoniga. Bizlarni kallamizdan patak etib o'tsa, keyin yenamizni chiqargandan ko'ramiz. Politsiya, men o'g'riman. Sen nimaga o'g'rini kiyib o'rgansan? Men prosta kiyib o'rganman. Bizni qishlog'imizni nima qilib tashladingiz? Sizni haqqingiz yo'q bunaqa qilishga. Qochinglar, men qishlog'imga kiraman. Sizlar yo'qolinglar, qarorchi. Men ona qishlog'im. Do'stlar, qishlog'imiz nima bo'ldi? Ona qishlog'im demoqchi edim. Ona qishlog'im sharmanda uy sharafsat bo'libdi. Do'stlar, endi biza nechta kamera? Жителlar. Bechora жителlar. Voy. Qon, do'stlar, qon. 5-rakam qamoqxona, 6-rakam qamoqxona. Hozir yuragimga tushib o'lib qolaman-da hozir. 1-rakam, 2-rakam, 3-rakam, 4-rakam ochamiz. Yashashga yechimi yo'q-ku. Voy bilin. Sashib otgan ko'rbada hech balo yo'q. Do'stlar, shu videoni ikkinchi qismini ko'raman deysangizlar, kanalga like bosib, obuna bo'linglar. Hozircha ozgina davom etamiz. Tak. Bu jitil 3-rakam qamoqxona. 2-rakam qamoqxona. Men 1-rakam qamoqxona bo'lishi kerak. Qarchi, suvni tagiga endi qo'riqlash narsalarni qo'ysa, lekin
prezident deb qo'yman bular. Nima balo bo'ldi bular? Voy bitta kamera ekan bu yerda bizani ko'rishyapti. Do'stlar, bu yerda bizani ko'rishyapti. Короче, жителdan набору башня. Да, хуя kamera. Sklad. Вот ilk shuning uchun tepaga chiqamiz. Politsiya. Hozir joningni umiding bo'lsa, bu yerdan ket. Kameralar nimani chiqib? Do'stlar, agar shu videoni ikkinchi qismini ko'rishni xohlasangizlar, meni videomga like bosib, kanalimga obuna bo'ling. Xayr do'stlar.